odamzodga to'g'ri yo'ldan yuradigan oyoqlar emas, o'ng va chap oyoqlar berilgan. Qaysi yo'lni tanlab yurish esa uning o'ziga bog'liq. Hayotning har bir ko'rinishida kechagi kun sabog'i, bugunning shiddati va kelajakning alomati bor. Hayotning mo'jaz tafsiloti esa hikoya, qissadan hissa. Hikoya hayotiyligi bilan qadrli. Undagi voqealar ko'z o'ngingizda davom etadi. Do'stu dushman. Amerika Qo'shma Shtatlaridagi fuqarolar urushi avjiga chiqqan paytda Avram Linkoln janubliklar haqida xuddi yanglishishga moyil insoniy xislatlarga ega bo'lgan yaqinlaridek ko'rib nutq so'zladi. Shunda bir keksa xotin Linkolnni bu yerdagilarni ham o'ldirishga tayyor bo'lib turgan kishi sifatida ayblab qoldi. Va dushmanlar haqida nega bunchalik yaxshi so'zlar gapirayotganini so'radi. O'ylab ko'ring, madam, dedi shunda Linkoln unga. Axir men dushmanlarimni do'stga aylantirganimda, o'sha dushmanlarimni o'ldirgan bo'lmaymanmi? Zarur paytda do'stlar ko'magidan foydalanishingiz tabiiy hol. Dunyo shafqatsiz makon. Do'stlar esa mana shu shafqatsizlikni imkon qadar yumshatadi. Qolaversa, siz ularni bilasiz. Nega endi do'st turganda begonaga ishonish kerak? Hamma balo shundaki, siz do'stlaringizni o'zingiz o'ylaganingizdek yaxshi bilmaysiz. Do'stlaringiz sizni ko'pincha siz bilan ortiqcha bahslashmaslik uchungina ma'qullashadi. Ular o'zlarining nojoiz jihatlarini ustalik bilan berkitishadi. Bir-birlariga hazil qilishganida juda baland ovozda kulishadi. Madomiki to'g'rilik u halollik kamdan-kam hollarda mustahkam do'stlikka sabab bo'lar ekan, siz do'stingizning asl tuyg'ularini bilmay o'tishingiz ham mumkin. Do'stlaringiz sizga masalan she'r o'qishingizni yoqtirishlarini aytadi, didingizga qoyil qolishadi. Balki bu haqiqatdir, lekin aksariyat holda bunday emas. Yo'q. Agar siz do'stingizni biror bir ishga yollasangiz, shuncha paytdan buyon siz uchun pinxon bo'lib turgan jihatlarni ko'rasiz. Qanchalik hayratli bo'lmasin, sizning samimiy harakatlaringiz oradagi muvozanatga rahna soladi. Odamlar o'zlarini omadli bo'lishga munosib deb bilishadi. Asl holatda esa umidsizlik va ko'ngil qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Ma'lum bo'lishicha, aynan do'stlikka kelganda omadingiz kelmabdi. Siz bunga loyiq emassiz. Oradagi sovuqlik borgan sari sezilarli bo'ladi. Ozgina ochiq-oshkoralik janjalov aytishuvlarga sabab bo'ladi. Qarabsizki, do'stlikka yakun yasaladi qoladi. Qanchalik ko'p uni qadrlab, do'stlikni mustahkamlash uchun sovg'a salomlar qilsangiz, minnatdorlik shunchalik kamayib boradi. Noshukurlikning uzoq va teran o'tmishi bor. U o'zining zalvorini olis asrlar davomida namoyon etib keladiki, hali ham odamlar uni yetarlicha baholay olmasliklaridan hayratga tushasan beixtiyor. Eng yaxshisi sergak va xushyor bo'lgan ma'qul. Agar siz do'stlaringizdan minnatdorlik kutmasangiz, uning samimiy tarzda namoyon bo'lishi siz uchun kutilmagan sovg'a kabi qadrli bo'ladi. Ishga yollash orqali do'stingizdan foydalanishingiz yoki uni ishga taklif qilishingizdagi murakkablik shundaki, bu sizning hukmronligingizni cheklab qo'yadi. Do'st kamdan-kam hollarda sizga beg'araz yordam beradigan odamlar sirasiga kiradi. Oxir-oqibat bilim va omilkorlik do'stlik tuyg'usiga nisbatan muhimroq siz uchun. Ishga oid munosabatlarga kelganda odamlar orasida ma'lum masofa bo'lishi talab etiladi.
Siz ishlayapsiz axir. Do'st bo'layotganingiz yo'q. Do'stona munosabat haqiqiy yoki xo'ja ko'rsinga bo'lsin, asl voqelikni ko'zdan pana qilib to'sib qo'yadi. Shunday ekan, har qanday holatda ishlaringiz olg'a yurishiga kim ko'maklasha olishini bila olish qobiliyati hukmronlikning kalitidir. Do'stona munosabatlarni do'stlar bilan qiling. İşte esa malakali va bilimdon odamlar bilan ishlang. Sizning dushmanlaringiz ishga tushirilmagan oltinga teng qimmatli qon tomirlari. Siz buni ishlatib foydalanishni o'rganishingiz kerak. Shu o'rinda mavzuga doir iqtiboslarni eslab o'tamiz. Ezgulikka yopishgan asalarlarni terib olib tashla. Shunda ezgulikning qanchalar yomonligini ko'rasan. Sofiylar naqli. Katta tayyorgarlikka ega bo'lgan odamlar ezgulikdan ko'ra ko'proq yomonlik uchun evaz to'laydi. Axir minnatdorchilikni tashvish, intiqomni esa lazzat deyishadi. Tatsit mulohazasi. Napoleonning tashqi ishlar vaziri Talleyran 1807-yilda o'z hukmdori Fransiyani tanazzulga boshlab borayotgani va vaqt uning o'ziga qarshi ishlayotganini bilganidan keyin imperatorga suiqasd qilishga qaror qilgan. Hamda buning qanchalar xavfli ekanini bus-butun his qilgan. Unga bu paytda ham fikru hamkor kerak edi. U bu ishda do'stlaridan qaysi biriga ishonsa bo'lardi? Maxfiy politsiya boshlig'i Jozef Fusheni tanladi u. Vaholanki, u o'zining eng ashaddiy dushmani edi. Hatto bir gal Jozef uni o'ldirishga ham urinib ko'rgan. Talleyran o'zi va Jozefdagi nafrat tuyg'usi ikkisini o'zaro birlashtirishi mumkinligini bilardi. Fushe Talleyrandan hech narsa kutmagani holda uni tanlab adashmaganini ko'rsatib qo'yish uchun astoydil ishlashini oldindan bilgandi. Nimanidir ko'rsatib qo'yishni istagan kishi siz uchun tog'ni talqon qiladi. Nihoyat u Fushe ikkisining o'zaro munosabati umumiy manfaat asosida bo'lishini, bunda shaxsiy tuyg'ularga o'rin bo'lmasligini ham bilgandi. Fitnachilar Napoleonni taxtdan ag'darishga erishmagan bo'lsa-da, bunday qudratli hamkorlarning kutilmagan ittifoqi o'sha vaqtdagi eng muhim voqealarga sababchi bo'ldi. Imperatorga qarshi bo'lganlar soni kundan-kunga ko'payib bordi. Talleyran va Fushe samarali faoliyat olib boruvchi ishchilar ittifoqini tuzishadi. Linklin aytganidek, o'zingizga do'st qilish bilan bir vaqtda dushmanni o'ldirasiz. 1971-yil Vietnamdagi urush vaqtida Henry Kissinger omadsiz tashkillashtirilgan o'g'irlashni boshidan o'tkazdi. Fitnachilar safidagi ko'pchilik qatorida urushga qarshi harakatning mashhur vakillari, aka-uka ruhoniy beriganlar, yana 4 nafar katolik ruhoniylari va 4 nafar rohibi bor edi. Kissinger maxfiy xizmatga bildirmasdan yashirincha tarzda ulardan 3 nafarini shanba kungi uchrashuvga taklif qiladi. U mehmonlarga 1972-yilda amerikalik askarlarning aksariyati Vietnamdan chiqarilishini taxmin qilayotganini aytib, ularni o'ziga maftun qilib qo'ydi. Ular unga Kissingerni o'g'irlaymiz degan ko'krak nishonni sovg'a qilishdi va bittasi u bilan uzoq yillar do'stona aloqalarini davom ettirdi. Bu tasodifiy tadbir emasdi. Kissinger doim o'ziga qarshi bo'lganlar bilan ishlashni ma'qul ko'rgan. Uning xodimlaridan birining aytishiga qaraganda, u do'stlaridan ko'ra dushmanlari bilan yaxshiroq ishlardi. Qiss
qissadan hissa. Hikoya hayotiyligi bilan qadrli. Undagi voqealar ko'z o'ngingizda davom etadi.